Ayşemxanның kızları işkirden kepti dep aldık. Anladım adaş, anlamamdıgan anladım. Çümölüdeki şuraydı ola, kündü dervazam. Neymer beni takvağı diye kızlarımızga arlaştırmayı diyeceğim o. Özü için orukludu da takvamam da adaş. Tovat. Salamlar. Ana soğuk hele bir salam saat xotur. Kollarımızı arlaştırmayla adaş bu kızlara. Neyse takvağı ne? Belini orukludamış. Neymiş kılı değil onu takıp başını takan oruklap kalan adaş. Özünü kıyınlıqallık emasma adaş. Neymiş Bunu kılı takıp orukluğa koyu bitme adaş ben. Rahat Salam emasma saat yok. Okuğan talat yok kay bu ballanın. Bollarımız oşta op kalmışsın adaş. Kızınğa yaxşı dəyəcəm adaş. Ondaq dərsin taqab qal. Sen o kızını da adaş kırıp Mehmet'e buldu da başı bulurduk. Mama adaş. Bu boşunda o da neske. Takıp şunda ölmeni görüp. Hakla köre kalmışsın. Aslı 抖音。大家好，我现在在瑞士，我后面就是瑞士的风景，就是其实瑞士跟新疆的风景是非常差不多的。这里有一个瑞士的本土的当地人，然后跟大家打个招呼。对，瑞士语。抖音。眼睛为他下着雨，心却为他打着伞，这就是爱情。抖音，带你们看看新疆人对舞蹈的热爱。抖音。Yaplarım tüz, sözlerime uçqıda Masolukçının ot ketibdi uçqıga Mərəz, çıxıb qaldır çıxığa Çıxıb vidimi sirkulonu alpanın toçqıga Deyim boz deyiz, men yaşavat çətəldə Bilməyiz bu hayatım keldi qançlik bədelgən 0991'de partiydi sen nereden 0975'de cevap şum sen nereden Bizdə bax, sağ çıxanda arxivimni Minen çətəldi nimiştanı qığınımni Sen çişlə və ətrafında sönkönü Ağzını beqib sözlü isip qıyma poduğunu Yaxshimsizlar? Anlasam bugun 5-ayning 20-kunisi alohida muhabbatlik bir kun ekan. Muhabbatlik deganlarga men qarshi emas, lekin alohida deganlarga men qat'iy qarshi. Bugun qandoqsiga alohida bir kun bo'ldi. Masalan, qaysi bir idora organ, qaysi bir maktab bugun 5-ayning 20-kunisi alohida kun deb sizlarga bir kun yoki yarim kun demishadi. Ba'midi deyman. Endi bugun alohida ham ma'nilik, ahamiyatli deb aytsak, mandaq bir ishlar bor. Eng yaqinlarimiz, nurg'un qarindoshlarimiz, tanishlarimiz mushu dunyodan mangulik xo'shlashgan musibatli bir kun bugun. Ham kelgusining umidlari bo'lgan, bizning nishonlarimiz ham varislarimiz bo'lgan shu guvohlar tug'ilayotgan qutlug' bir kun. Bizda bayram bakcha xo'p ketdi. Sal uyg'onaylik, balla. Uyg'urlar. 抖音。 Yaxshimsizlar do'stlar. Men sizlarning yuzi tuvan Xijiljon do'stinglar yondan bayon. Filmimizning sizlarga texmi uzun vaqt hamroh bo'lish uchun, sizlarga texmi ko'p, mo'l bo'lgan mazmunlarni suna olishimiz uchun ranjimay, terikmay, zerikmay, erinmay, boshpatda yezig'liq salon nomerimizni qochilib olgaysizlar. Chunki
Salon degan yanada salonda. Ko'pchilikning kuchlik talabiga asosan bugun sizlarga so'zlaydigan kinorimiz xalqning uyiga bezlik qilib kirib olgan Koreyalik Chung Aysoning hikoyasi. Okay. Kinorimiz ekranning sirtig'ich purab ketgan toshga aylangan paypoqdan boshlandi. Kinorimizning bosh personaji Kim oilasidagi kishilar bo'lib, Koreya xalq ko'chasining bulun pushqoqlaridagi hojatxonasi Benchangdan egiz bo'lgan bir uyda qurt qo'ng'izlar bilan tang yashaydigan bo'lib, kordon qatlab kun o'tkazadi. Oilaning sesib ketgan turki, lingshib qolgan ko'riki bo'lgan bolalarning dadisi Kim Bekar apandim qarmoqqa bekor yurganda qilg'ini bilan amaliyotda haqiqatan bekor yuradi. Bolalarning opsi Koreya Seul shahrining yuqorqi Seul noyasining uyushtirgan go'zallar tanlash musobaqasining cho'yin to'p etish turida oltin medal olgan cho'yin to'pni g'azab otadigan xotin Kim otdi bo'lib, har qanday noq ishlarni ko'rsa birga bir otadi. Ularning cho'ng o'g'li Kim Tapti bilan kichik qizi Kim Shutu noyati iqtidorli bekorchi yoshlardan bo'lib, o'zining maktabda o'rgangan bilimlaridan to'liq foydalanib, uydagilarga yordamlashib, kordon qatlashib beradi. Mushunda ma'nili kunlarning birida bir zaboy kelib, ularning deresiga belgi qo'ymoqchi bo'ladi. Nemish qilyapti-da, avay? Oy, tomay yonchug'idan bir to'lish narsa chiqadi-ku. Birasinglar chiqib qo'g'laysanlarmi-da? Meni urib kesqanda qilma. Va bo'ldi, musha turib isqotib raydi, ishni tugatsin boldiroq. Aqda daryolar, sulri suzuk, yalrida tamasha, o'ynang tuzuk. Dal bu paytda Kim Taptining yaqin og'inisi Kim Bo'g'iti paydo bo'ladi. Yo'q, qozonni tutsan qor chiqadi, tamog'i siysan yorish qiladi degani anglamaganmi? O'taverma yoqqa. Bu gapdan cho'chib ketgan mas asta ketib qoladi. Kim Bo'g'iti Kim oilasidagilarni yo'qlab kelib, ularning ishlarining to'g'liq beshidagi g'amlarning ozishini chin ko'ngildan tilab, toshdan birini sovg'a qildi. O'sha adashay, yaxshi tanishib qoldik. Mazgag'imgina adashay, biz tanishgan 10 yil oldi. Adash, men qiqqas xizmatdan birini deb qo'ydim sana. Bir dahshat boyayning qiziga ingliz tili o'tsa. Nima deydigan sen adash? Mening saviyarimni bilmaydigandek. Adash, uningdan ansirma. Bilmasang, biladigan qiyofatga kirib olsang bo'ladi. Oh yes, come on. Ugunib olsang, bo'ldi, ashdan tamoman chiqsa. Bu xizmatni qo'lga o'ngishli elib olish uchun Kim Tapti o'zining g'azab shutu qiladigan singlisi Kim Shutuga soxta diplom yasaqizdi. Ertasi Kim Tapti boylar mahallisidagi pok jamoat qasriga dars o'tkazib bordi. Filmning keyingi qismini oldin ko'rmoqchi bo'lsangiz, boshpatda iziqliq salonimizga kiring. Douyin. Nadira xon, hapa. İnternet izleriniz kaptu. He, qandaqqa? 60 yapsa 60. Maşın işini atamsa men işini atamam çünkü. Sen hayatımda 30-cı apaqman qısalıp qanday iş boldu bu? Ondan dep ketmenge yapamam edemey ügünüş qılıp alalayım men muey. Hemme dep ügünüş qıldı işini men lekin senikiga herkes işenmeyme. Birisini köçürepsene raska qıla. Oy yo, raska qıl bilip qaldım. He, qanday bilip qaldınız? Birinchisi joylaqa intamning natijasi kaptu desam, men 101 xarid topib ketdim, qilib normal shamib ketib qo'qab. Hozir yana nima bo'pti deb bildigandeklam. iPad'dan ko'chadingmi? Uf, ha. Ey, ko'chasangmi adamda ko'chirib, to'liq numarasini olmamda. Ko'chirishni qilamam sen. Mo'lim ko'rib qolmasin deb shu ishtikam ko'chagandim. Hay, ko'chirishni nima deyman? Qara, men ko'zanglancha o'g'il ko'zanglamda qarab qilsam yozsa. Douyin. Go. Mekile doyun ekip qo'ygan. Voy, ma'qul. Keldim. Yaxshimisizlar? Degidek ortiqmi gap yo'q fikrim. O'zbek
deydigan bir narsa bor. Unutib ketdi bular. Degan foydasi yo'q. Nima u o'zlik degan? O'zi degan masalanga o'zini so'yganni unutib ketish, o'zini so'yishni unutib ketish, ya'ni o'zining qimmatlik har qanday narsani unutib ketishni, o'zlikni unutish deymiz. Toza aniq tushunmadim. Demak, cho'g'nim ukam, biz hozir mushturqida qaysi narsa o'zimizning emas narsani bir qadrlaymiz. Masalan, varlig'ini deymiz. Asan bilsangu, shuningga o'xshash varlig'ini bir qadrlab ketdik. Hozir bizning o'zimizning bo'lgan roziyatimiz kelyapti. Sadi qachon sen bilamsan? Toza aniq bilmayman. Shuningga o'xshash, men aniq bilmayman. O'zlikni unutish degan mushu bo'ldi. Unutib qolmanglar jamo o'zinglarni. Bir kuni isminglarni unutib ketisizlar. Kechirib men ketdim. 抖音。 De los que aquí, hola ese sí. 抖音。 可以吗？我过得很好，你放心。你看，你先看里面。妈，看一下，这就是我的车，好看吗？谢谢哥。没事，你是最棒的，加油！ 抖音。 抖音。 咋回事儿？走路不长眼的呢？哎，兄弟，能把钥匙还给我吗？记得吗？记得吗？叫一声喊仔吗？哎，兄弟，我跟上。哎，你想找事是吧？咋回事？你跟啥呢？我的。哎，找哪里的？就他欺负你是吧？哎，兄弟。 哥们儿一身酒气，喝酒不要开车。抖音。
Senin güven sahabakde Senin güven sahabakde Senin güven sahabakde Minen güven şaşkatı baktı Çin'de sahabakde Ginin güven sahabakde Şişi kürgen Minen bakde 棒了！ Rahmet, 谢谢。哎，啊，不是我男朋友拉斯巴吗？干啥呢，在这儿？哎呦，他旁边还有一个狐狸精。哎，等，干嘛呢这是？我等你！拉斯巴，拉斯巴，我等你了10年，你就这样对我吗？我抖音上面看到了很多就是卖车的4S店，他们车卖出去就是不负责，他们就是卖东西就是不负责，这个是他们的本事。但是我能干1毛钱的活，我们一句把活，就是一句话说，1毛钱活1把活，听到了没有？1毛钱也一次算一个货。人家最困难挣的钱，买一辆车，买什么东西，肯定你负责。你不想负责，你不想买东西，不想做东西，不想买了，你不想买不买，买了嘛就是负责，听到了没有？抖音。我这是2个小孩在这儿干啥？停车！男人吃到了。我帮他们。Salam. Dilihat. Musuh oyna deganimiz qo'ysanqa. Siz chechidanga. Daraqa. Hozir opirib qo'yamiz. Aslında ömrüne tutanlar.抖音。